Nega Alloh taolo har hafta Kahf surasini o'qishimizni buyurgan? Bu surada chuqur va buyuk ma'nolar bor. Ulardan biri ishlarga faqat tashqi ko'rinishdan qarab baho bermaslikdir. Bu mazmun Xizr va Muso alayhimussalom qissasida yaqqol ko'rinadi. Ibn Qoyyim rahimahulloh shunday deganlar: kimki Allohning ismlari va sifatlari orqali tanisa, u boshiga kelgan sinov va yoqimsiz narsalarda Alloh tomonidan aql yetmaydigan darajada foyda va manfaatlar borligiga qat'iy ishonadi. Dar haqiqat banda uchun yomon ko'ringan narsalarda manfaat ko'proq bo'ladi, yaxshi ko'rgan narsalarga qaraganda. Bundan ham go'zalroq Alloh taoloning ushbu kalomidir. Sizlar o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz va siz uchun yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rishingiz mumkin. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Hazrat Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytganlar: har tongda uyg'ongan paytimda xursand qiladigan yoki xafa qiladigan narsa bilan uyg'onishimga parvo qilmayman. Unda odamlar undan nega mu'minlar shunday bo'lishi kerak deb so'rashganida u kishi: chunki men yaxshilik meni xursand qilgan narsadami yoki xafa qilgandami bilmayman dedilar.